Jigar go'shti yemayman-ku, nima qilaman bu retseptni deb o'tkazib yuborishga shoshilmang. Bu retseptdan keyin tez-tez jigar go'shti tayyorlab yeydigan bo'lasiz. Bitta shartim, faqatgina qizil yurakchani bosib qo'yasiz. Jigar go'shtini avval po'stlog'ini olib, tomirlaridan tozalab, 1 sm qalinlikda kesib chiqamiz. To'g'ralgan jigarni hammasini bitta idishga solamizda, marinovka qilib qo'yamiz. Ta'bga ko'ra tuz va har xil ziravorlarni solib, yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Alohida idishga non talqoni, un va tuzni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Sababini video oxirida ko'rasiz. To'g'ralgan jigar go'shtni solib, yaxshilab hamma joyiga non talqonini belab olamiz. Kartoshkalarni xohishga ko'ra uzunchoq yoki to'rtburchak qilib to'g'rab olamiz. Qovurganda bir-biriga yopishib qolmasligi uchun muzdek suvda chayib olamiz. Qizigan tovaga yog' solib, o'rtadan pastroq olovda tillarang qilib qovurib olamiz. Pishgan kartoshkalarni alohida idishga olib qo'yamiz. Qolgan yog'ida jigarni qovurib olamiz. O'rtadan balandroq olovda 2-3 daqiqa jigarlarni qovurib olamiz. Yo'q, 2-3 daqiqada pishadimi demoqchimisiz? Ha, suvlikkina, yumshoqqina bo'lib pishadi. Kartoshkaga to'g'ralgan ko'katni solib aralashtiramiz va ustilari qirsildoq, ichlari yumshoq pishgan jigarni qo'yamiz. Xohishga ko'ra bezatib, dasturxonga tortamiz. Agar sizga retsept yoqqan bo'lsa, jigar taomni yaxshi ko'radigan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Ha, aytgancha, sahifamga o'tsangiz, juda ham ko'p retseptlarni topasiz. Agar ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga mehmonga kelasiz.